Jahmir Raisxani o'z murojaatida toliblarni afg'on hukumati bilan jiddiy muzokaralarga kirishishga yana bir bor da'vat qildi. Biz tinchlik istaymiz, lekin bu tinchlik afg'onlar yetakchiligida bo'lishi kerak dedi u. Tahlilchilarga ko'ra janob G'ani murojaatining ohangida bir ogoh bor edi. Jumladan G'ani janoblari puxta o'ylab chiqilgan reja asosida tinchlik istashini ta'kidladi. Hamda o'tmishdagi xatolar takror etilmasligini urg'iladi. U Najibulloh hukumati davrida yuz bergan fojiani unutilmasligi kerakligini tilga oldi. Birlashgan Millatlar Tashkiloti o'shanda Afg'oniston sobiq jamhur raisiga tinchlik uchun kafolat berdi, lekin baxtga qarshi fojia yuz berdi, dedi jamhur rais. Janob G'ani o'tgan kecha Amerika vakillari bilan o'tkazgan muzokaralar tafsilotlari haqida ko'p narsa aytmadi. Jamhur rais Taliban bilan muzokaralar va tinchlikka erishish maqsadida milliy hokimiyat hamda mardumning turli qatlamlari huquqlari buzilmasligini ta'kidlab o'tdi. Janob G'ani nutqida aytishicha, hozirda Taliban o'ngida ikki tanlov turibdi. Yo Afg'oniston xalqi bilan birga bo'lish, yo mamlakat dushmanlari qo'lida o'yinchoq bo'lishdir. Mamlakatdagi xorijiy kuchlar haqida gapirar ekan, u bu kuchlar ehtiyoj asosida Afg'onistonda faoliyat qilayotganini tilga olib, ular huzurlarini keskin kamaytirish yo sifr qilishga harakat qilayotganini bildirdi.